سلام دوستلر، سیزلر بلن دایم گدیک جیوان کاناله. بگونگی ویدیوم ده قنده قلب یوتیوب ده کانال آچش و اونگی ویدیو یکلب اونه باشقارش حقیده درس لی قلمن. بونینگ چون بزگه گوگل اکاونت کیرک بولاده. سیز گوگل اکاونت آچش نبل مسنگیز من بوندن اولگی ویدیوم ده گوگل اکاونت نه قنده آچش حقیده ویدیو درس لی قلگم من وشان کور کورگان بالشنگیز ممکن. ویدیو سیلکه البته اپیسانیه ده بولاده. Demak, birinchi bo'lib biz telefonimizdanmi, kompyuterdanmi YouTube'ga kirib olishimiz kerak, do'stlar. Xo'sh, mana hozir YouTube zagrusta qilyapti, bo'ldi mana. Endi tepada mana o'ng taraf tepadagi avatarkaga bosamiz va mana bu nomga pastga strelka turganga bosamiz. Shundan so'ng bizdan akkauntlarni so'raydi. Qaysi birdan bo'lishni hozir. Biroz adashib ketdim. Hozir mana biz pastga o'tsak, bu yerda mana biz ochgan TubeAk13 akkaunti bor. O'sha akkauntga kiramiz va mana yana o'sha tepadagi avatarkani bosamiz va bu yerdan birinchida turgan moy kanal deganiga bosamiz. Bu yerdan mana ism familiya so'rayapti. Bu kanal nomi emas do'stlar, shunchaki ism familiya so'rayapti. Bu majburiy emas. Xohlaganingizni yozsangiz bo'ladi. Masalan, uchun Jivan. Xo'sh, pastiga ham Jivan deb yozamiz. Ko'ryapsizlar, ikkovga ham yozilmasa ochilmaydi. Mana xato deyapti. O'rtasidagi chiziqchani yo'qotamiz, nuqtani yo'qotamiz. Bo'lmasa ishlamas ekan. Xo'p, Jivan. Xo'sh, mana bo'ldi. Mana zagruzka qilyapti, mana. Sazdat kanal deyapti. Mana bo'ldi, kanal ochildi do'stlar. Endi bunga video yuklash uchun mana bu pastdagi sazdatni bosamiz va o'zimizga kerakli birorta videoni tanlab olamiz do'stlar. Mana misol uchun men mashinani tanladim. Endi bunga misol uchun mana Vediting Nachinya deganiga ismini yozamiz. Videoga qo'yadigan nomimizni misol uchun Coffin Dance. Xo'sh, endi joy tashab, xo'p, mana bu tayoqchani qo'yamiz. Bu nomlarni o'z ajratib turish uchun endi joy tashab, yana misol uchun boshqa nom qo'ymoqchi bo'lsangiz, o'sha nomni yozasiz. Men hozir shunchaki ko'rsatib beryapman. Xo'p, mana bo'lganingizdan so'ng mana bu opisaniyaga kirsangiz, bu videoingizga opisaniya yozishingiz mumkin. Misol uchun xohlaganingizcha 5000 tagacha bo'lgan harfgacha. Xo'p, mana bo'ldi. Endi tepadagi uploadni bosamiz. Bosganimizdan so'ng biroz zagruzka qilib oladi. Xo'sh, mana bo'ldi. Mana birinchi obrabotka deb oldin tekshirib oladi. Tekshirib bo'lgandan so'ng yuklashni boshlaydi. Hozir bizga bu kerak emas, shuning uchun o'chirib tashlayman. Xo'p, mana ko'rdingiz do'stlar, xunta shunday qilib o'zingiz kanal ochib, unga video qo'yib boshqarsangiz bo'ladi. Bo'ldi do'stlar. Video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Shunda siz kanalda yangi chiqayotgan videolardan boxabar bo'lib turasiz. Sizga SMS shaklida boradi va like bosib kommentariya qoldirishni unutmang. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar. Sizlar bilan doimgidek Jivan kanali.